shaharda mamlaka samokat prokatlari ko'payib qo'ygan, anchagina joyda qo'yib ketishadi. Xolagan vaqtingizda kelib, haydab ketib, xolagan joyingizda tashlab ketasiz. Endi bu qanday qilib ishlatiladi? Hozir programmasi bor bunda. Programma orqali ulaysiz va xolagan joyingizga borib haydab kelsangiz bo'ladi. Minutiga 790 so'm ekan. Mana samokatlarda uchib keldik. Juda ham ajoyib emotsiyani beradi, lekin buni qarang, atigi 1 minut haydaganingizga uje 3000 so'm bo'ladi. Va men bunisida hozir uchib keldim. Bunisida u yo bu yo 800 metr borish kelishimga ketmadi, lekin 12 ming so'm pul yechib oldi shotimdan. Normal biznesi, to'g'rimi? Endi keling, xuddi shu narsani Xitoydan olib kelamiz va rasxodlarni hisoblab beraman. 1688 da samokat narxlari bilan qiziqib chiqdim. Eng arzoni 650 yuandan boshlanadi va o'zini sifatiga va kvalifikatsiyasiga qarab narxi oshib ketaveradi. Shu yerda bittasini ko'radigan bo'lsak, xuddi shunaqasi menga yoqdi va bunda 36 vattli 66 amper akkumulyator bilan jihozlangani bor. Narxi 890 yuandan 1050 yuangacha boshlanadi. Yurish masofasi 35-40 km va buni tezligi 30 km/soat tezlikkacha oshadi. Men hozir haydab kelganim 20 km/soat tezlikkacha oshardi. Demak, buni sotib olish narximiz eng arzonini hisoblaydigan bo'lsak 890 yuan, oq va qora ranglari bor. 890 yuanni men dollarga chaqib ko'rdim. 124, 125 uyoq-buyoq 130 dollarda hisoblaydigan bo'lsak, shu narxni bizga maksimum 130 dollarga sotib olsak bo'ladi. Endi buni O'zbekistonga olib kelishimiz ham bor. Bu yerda og'irligi haqidagi ma'lumotni ko'radigan bo'lsam, og'irligi 14 kg. Endi buni O'zbekistonga turli xil kargolar orqali olib kelishingiz mumkin. Men FLS kargo xizmatlaridan foydalanaman va ular menga 7 dollardan narx qilishadi. 14 kilo bo'ladigan bo'lsa, kilosiga 7 dollardan 98 dollar narxda olib kelaman. Demak, sotib olishimiz 130 dollar va buni 100 dollar deb hisoblaydigan bo'lsak, 230 dollarga menga shu mahsulot yetib keldi. Shu o'rinda aytib o'tishim kerakki, hozir men 230 dollarga hisoblab berganim faqatgina bittani olib kelish narxi bo'ladi. Agar biz ko'proq sotib oladigan bo'lsak, bu yerda sotib olish narximizdan ham va uni O'zbekistonga olib kelish dastavka summasidan ham chegirma qilishimiz mumkin. Sababi optimda baraka katta bo'ladi, ya'ni sotuvchilar ham ko'p olsangiz, shunchalik ko'p sizga skidka qilib berishadi va bu yerda mahsulotni biz kubaturasiga hisoblab olib kelamiz va bu yerda dastavka narxi normal summada arzon chiqishi mumkin bo'ladi. 230 dollardan bugungi dollar kursi bilan hisoblaydigan bo'lsak, 2817 ming so'm tashkil qiladi. Endi men o'z o'rnida narxlarni solishtirish uchun OLX'ni ko'rib chiqdim. OLX'da narxlar 3.300 va 4.800 shunaqa narxlarni ko'rib chiqmoqdaman. Va albatta bu o'rinda Uzum marketni ham ko'rib chiqdim. Uzum marketda shunga o'xshagan elektrik motorli samokatlarimiz 6.615 ming so'mni tashkil qilmoqda. Oddiy mana bunday akkumulyatorsiz oddiy varianti 2.700 ming so'mni tashkil qiladi. Nima deysiz, xuddi shu narsani 2.800 ming so'mga olib kelib ko'chada prokatga qo'yganda yaxshi biznes qilsa bo'ladimi? Fikringizni kommentariyada yozing.